Xabaringiz bor, ayni kunlarda oliy ta'lim muassasalariga yangi o'quv yili uchun abituriyentlardan hujjat qabul qilish qizg'in davom etmoqda. Bu boradagi ishlarni yanada samaradorligini oshirish, abituriyentlar va ularning ota-onalar uchun qulayliklar yaratish muhim vazifalar sirasiga kiradi. Jarayonlardan tayyorlangan lavha bilan muxbirimiz Navruz Shoh Xudoyqulzoda mavzuni davom ettiradi. Qarshi davlat universitetida viloyat hokimligi vakillari, oliy ta'lim muassasalari rahbarlari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Kun tartibidagi asosiy masala hujjatlarni qabul qilish jarayonlarida abituriyentlar uchun yana ham qulayliklar yaratish, ish samaradorligini oshirish va yangi o'quv yiliga munosib tayyorgarlik ko'rish, mavjud muammolarni bartaraf etishdan iborat bo'ldi. Ana shu maqsadda viloyatimizdagi oliy ta'lim muassasalari rahbarlariga keraklicha yo'l-yo'riqlar, tavsiyalar berildi. Amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar xususida kelishib olindi. Endi e'tiborimizni qabul jarayonlariga qaratsak, bugun abituriyentlardan o'qishga kirish uchun pullik hujjat qabul qilish bo'yicha respublikamiz miqyosida yetakchi o'rinda turuvchi Qarshi davlat universiteti xususida fikrimizni davom ettiramiz. Abituriyentlar va ularning ota-onalari uchun maxsus kutish joylari tashkil etilgan. Barcha ishlar belgilangan tartibda amalga oshirilmoqda. E'tiborlisi, ushbu ta'lim maskani orqali respublikamizning istagan oliy ta'lim muassasasiga hujjat topshirayotgan viloyatimiz yoshlari ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ular uchun barcha qulayliklar yaratilgan. 100 nafardan ortiq operator hujjat qabul qilish bo'yicha ish olib bormoqda. Ta'kidlash o'rinli, yangi o'quv yiliga munosib tayyorgarlik ko'rish maqsadida universitetning 4-chi sonli talabalar turar joyida ta'mirlash, tiklash ishlari amalga oshirilmoqda. Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutida ham abituriyentlardan hujjat qabul qilishda barcha jihatlarga e'tibor qaratilgan. Kutish joylari tashkil etilib, tibbiyot xodimlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Maslahat markazlarida kerakli ma'lumotlar, tavsiyalar berilmoqda. Qabul jarayoni boshlangandan beri call centrimiz faoliyat ko'rsatadi. Call centrimizning asosiy maqsadi odamlarni o'rgatchilikni oldini olish, uzoq tumanlardan yoki hattoki bizga respublika bo'yicha uzoq viloyatlardan qanday savol bo'lsa, qabul jarayoniga oid savollariga, hamma savollariga biz javob berib turamiz. 5 ta telefonimiz hozir faoliyat ko'rsatadi. Savollar turli xil bo'lishi mumkin. Kvotalar bo'yicha savollar bo'lishi mumkin. Hujjatlarni topshirish tartibi. Keyin abituriyentlarda shunday savollar tug'iladiki, hozir mana shu yildan respublikani 3 ta oliy o'quv yurtini yoki 1 ta oliy o'quv yurtida 3 ta yo'nalish tanlash imkoniyati berilgan. Mana shu tushunmovchilik bo'lgan vaqtda biz maslahat beramiz. Qalbida zo'r ishtiyoq, kelajakdan katta umidlar ila qo'lida hujjatlar bilan ta'lim maskani ostonasidan kirib kelayotgan yoshlar uchun qulayliklar yaratilgan. Ayni vaqtda operatorlar soni 100 nafarga yetkazilgani ham ish samaradorligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. 2019-2020 o'quv yili uchun o'qishga kirish maqsadida Qarshi muhandislik iqtisodiyot institutiga hujjat topshirgan abituriyentlarning fikri bilan tanishdik. Abituriyentman, o'qish topshirish keldim. Hamma sharoitlar yaxshi. Imkoniyatlar bor, muammolar yaxshi kutganidan so'rashib, nima to'xtay bo'yicha so'rashib, maslahat berishadi. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetining Qarshi filialida abituriyentlardan hujjat qabul qilish uchun 42 nafar operatorlar ish olib boryapti. Ma'lumot o'rnida, hujjat qabul qilish jarayoni 15 iyulgacha davom etadi.